huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan respublikamiz viloyatlari hamda poytaxtda olib borilayotgan profilaktik tadbirlar, jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish yuzasidan ko'rilayotgan amaliy tadbirlar tafsiloti bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi. Bugungi dasturimizda Qarshi shahrida dam olish xonasini qimorxonaga aylantirgan shaxslarga eng kam ish haqqining 20 barobari miqdorida jarima qo'llanildi. Fellishimni ismoqlagan holda qimor o'ynab o'tirgan. Tungi vaqtda stikersiz avtomashina boshqargan haydovchi yo'lovchisini sir qolishini istadi. Nima maqsad bo'lgan o'lma, okey. Nima maqsad to'g'risiz? Kimni maqsad to'g'risiz? Ayol kishini. Men gapirmayman. Toshkentda avtomashinadan yirik miqdorda pul o'g'irlaganlar qo'lga olindi. Unga qarab turishni aytdim. U ochdi. Men u yerdan qarayotganimda og'anim orqa tomonlarni qarashni boshladi. Farg'ona yo'l patrul xizmati xodimiga qarshilik ko'rsatgan haydovchiga sud jazo tayinladi. 4-chi moddasiga asosan uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Toshkent shahrida fuqaroning avtomashinasi o'g'irlab ketildi. Qochgani yo'q endi. O'g'andi endi. Tunda sayrga chiqqan chol kampirning sayohati anchagina qimmatga tushishi mumkin. Lacetti avtomashinasida ko'p miqdorda psixotrop vositalari poytaxtga olib kirilayotganida ushlab qolindi. Profilaktika inspektorining pagonini yulib olgan ayolning ishi sudda ko'rib chiqilib, hukm o'qildi. Men kechirishdan so'rayman. Toshkent shahar Olmazor tumani mineral suvlar yo'l patrul xizmati maskani orqali fuqaro 37 yoshli muqaddam 3 marotaba sudlangan Mirjavlon o'zining boshqaruvida bo'lgan Lacetti rusumli avtomobilida fuqaro 37 yoshli muqaddam 2 marotaba sudlangan Olimjon bilan birgalikda Toshkent shahriga qarab harakatlanib kelayotganida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan to'xtatilib hujjatlar tekshirildi. Shu bilan birga olimning xatti-harakatlari ularda shubha uyg'otganligi sababli avtomashinadan tushishlari hamda ixtiyoriy ravishda taqiqlangan buyumlari bo'lsa, taqdim etishi so'raldi. Lacetti rusumli avtomashina to'xtatilib ko'zdan kechirilganda, avtomashina salonida 18 konvoluta bo'lgan Regapen dori vositasi, yo'lovchi yonida, ya'ni kiyimining chap cho'ntagida bo'lgan 6 dona Tramadol dori vositasi. Bundan tashqari avtomashinaning yukxonasida bo'lgan 16 dona Tropikamid tomchi dori vositalari borligi aniqlanib, ushbu dori vositalari dalolatnoma asosida rasmiylashtirib olindi va Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlariga topshirildi. Shu bilan birga psixotrop vositalari kimga tegishliligi haqida haydovchidan so'ralganida yonidagi o'rindiqda o'tirgan sherigiga tegishli ekanligini ma'lum qildi. Shultimas qoldi, bir ikkita joyga o'tib kelaylik, ishim bor. Deganiga. Xo'p deb maylandib o'tdim. Bir joyda to'xtadi. Eshikka bir nima yegulik olib chiqqan magazindan dedi, do'kondan dedi. Do'konga kirdim. O'sha paytda u o'sha Regapen burunga tomiza degan dorilarni mashinamni yon bariga i bagajiga solib qo'yibdi. Menga bildirmasdan. Ushbu vaziyatda o'zini oqlashga urinayotgan, jinoyatga aloqasi yo'qligini ta'kidlayotgan bu kimsaning harakatlariga tergov jarayonida aniqlik kiritilib, qonuniy chora ko'riladi. O'rtog'im bilan ko'rishdim, iltimos qildim, birikti ishlarimni olib turib kelay dedim. Keyin benzinoga bordi, aptekadan Regapen dorisini oldi. Keyin tanishim lokatsiyada Tropikamid berdi. Tropikamid ichida o'sha 6 tramadol bor ekan. To'lebek tumanidan qaytib kelganimizda flok bo'sh tushdi biz ana. Yonimizdan shu narsalar chiqdi. Iste'mol qilib turganim uchun mana bu koronavirusda sal ko'proq olganim mana xatoim bo'ldi. Endi adashib xato qildim, kechirishingizni so'rayman. Boshqa bunaqa narsalar qaytarilmaydi. Hozirgi paytda fuqarolar nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Karantinni ro'kach qilib ko'p miqdordagi psixotrop vositalarini o'z iste'moli uchungina yonida saqlayotganiga ishontirishga urinayotgan bu fuqaro o'z xatti-harakatlarida jinoyat alomatlari mavjudligini bilmaganligi uchun javobgarlikdan ozod qilinmaydi.
qimor va qimorbozlik azaldan qonunda ham, shariatda ham qattiq qoralanadi. Tavakkalchilikka asoslangan bu o'yin o'zgalar mulkini aldab qo'lga kiritish, ishtirokchini tang ahvolga solib chorasiz qoldirish orqali jinoyatga yetaklovchi vosita hisoblanadi. Yurtimizda ayni paytda koronavirusga qarshi tadbirlar olib borilayotgan bir vaqtda ba'zi fuqarolar uyda o'tirish o'rniga pana pastqamlarda jamoat joylarida 3-4 kishi bo'lib qimor o'ynab vaqt o'tkazayotgan holatlar uchrab turibdi. Shu yilning 11-aprel kuni tungi vaqtda Qarshi shahri Sho'rtangaz mahallasida joylashgan Sho'rtangaz mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli avtoturargohning haydovchilar dam olish xonasida bir guruh fuqarolarning qimor o'ynayotgani haqidagi xabar tezkor guruhni ushbu manzilga yo'naltirdi. Voqea joyiga yetib borgan Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, 2-sonli ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv guruhi tezkor xodimlari dam olish xonasida spirtli ichimlik ichib 620 ming so'm pulni o'rtaga tikib qimor o'ynayotganlarni aniqlashgan edi. Holat bo'yicha to'plangan hujjatlar Qarshi shahar ma'muriy sudiga taqdim etildi. Sud har bir huquqbuzarga eng kam ish haqqining 20 barobari miqdorida jarima jazosini tayinladi. Ma'muriy to'xtak kodeksining 54-chi moddasi 191-chi moddasi bilan ma'lum masalalar ochiq sud majlisida ko'rib chiqilib, taraflarning ko'rsatmalari ma'muriy hujjatlarga asoslanib sud Jurayev Kenjabulayev, Nazar Uganishev Safarovich, Sod To'qin Safarovich, Egamberdiyev Navro Ismatovichlarga nisbatan ma'muriy jazo to'xtatish kodeksining 54-chi moddasi 2-chi qismi 191-chi moddasi 1-chi qismi bilan ma'muriy materiallar to'liq rasmiylashtirilgan deb hisoblaydi. Va sud Jurayev Kenjabulayev, Nazar Uganishev Sod To'qin Egamberdiyev Navrolarga ma'muriy jazo to'xtatish kodeksining 54-chi moddasi 2-chi qismi bilan 20 barobardan 191-chi moddasining 1-chi qismi bilan 3 barobardan jarima jazosi tayinlaydi. Ma'muriy jazo to'xtatish kodeksining 54-chi moddasi qo'llanilib, sud Jurayev Kenjabulayevich, Nazar Uganishev, Sod To'qin Egamberdiyev navbalarga har biriga eng kam ishlarini 20 barobardan jarima jazosi tayinlaydi. 2020 yil 11 aprel kuni kechqurun soat 18:00 maskasiz o'tirgan holatimizda epidemiyani buzgan holatda o'tirganimiz uchun ma'muriy javobgarlikka tortildik. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda qimor o'ynab o'tirgandik. Boshqa aytolmayman, afsusdaman. Karantin qoidalarini buzdi, ikkinchi bor takrorlanmaydi. Hech kim bu narsaga tushishni xohlamayman. Kechirim so'rayman. Karantin qoidalarini buzdi, katta o'ynadi. O'zi boshqa narsa kelmasa xodimlar bo'lsa shu. Afsusdaman. Karantin qoidasini buzib, bez maska o'tirdik. Bu xatoni boshqa qaytarmaymiz. Ma'muriy ijoza berishdi, ogohlantirishdi. Men pushaymonman qilgan ishlarimdan. Bu holat yuzasidan Qarshi shahar ma'muriy sudiga 2020 yil 13 aprel kuni hujjatlar rasmiylashtirib topshirilganda Qarshi shahar ma'muriy sudi tomonidan har bir fuqaroga 20 barobardan, ya'ni har bir fuqaroga 4,446,000 so'mdan jarima belgilandi. Qonun bilan taqiqlangan o'yin og'ushida bo'lgan fuqarolar endi o'ylab qadam bosishlariga ishonamiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Chilonzor tumanida olib borilgan reyd tadbirlari davomida Spark rusumli avtomashina to'xtatildi. Yo'lovchisi bilan kelayotgan haydovchi tungi vaqtda maxsus ruxsatnomasiz harakatlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Yo'l patrul xizmati xodimining so'roviga to'liq javob berishdan bosh tortgan haydovchining javoblaridan ma'lum bo'ldiki, yo'lovchi muhim ahamiyatga ega bo'lgan alohida shaxs. Kameraga olmasdan olish uchun turib edingmi, men aytaman. Yoningizdagi fuqaro nima maqsadda olib yuribsiz hozir karantin? Gapirmayman, xo'jayin hozir. Kameraga olishdan oldin hozir mani aybim nima? Sesmi faqat bo'ldi, ses bo'lsa bo'ldi, mashinadan shtrafni yutish kerak, tikilib qoldi. Nima shakkilib qoldi hozir mani yonimdagi yo'q, orqamdagi yo'q. Hozir aybim nima? Hozir karantin qoida forma 1 chiqardingiz. Kimligini bildingiz komandir. Nima maqsadda olib yuribsiz? Nima maqsadda olib yuribsiz? Kimni maqsadda olib yuribsiz? Ayol kishini. Ben gapirmayman da. Maqsad bor qanaqa bor? Maqsadlarni haq bilmaydi, hozir kameraga olishga. Haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtiriladigan bo'ldi. Toshkentda avtomashinadan yirik miqdorda pul o'g'irlaganlar qo'lga olindi. Unga qarab turishni aytdim. Bu ochdi. Men u yerdan qarayotganda og'aynim orqa tomonlarni qarashni boshladi. Farg'ona yo'l patrul xizmati xodimiga qarshilik ko'rsatgan haydovchiga sud jazo tayinladi. 4-moddasiga asosan uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.
Toshkent shahrida fuqaroning avtomashinasi o'g'irlab ketildi. Qochgan yo'q endi. O'g'andi endi. Mana chiqib tunda sayrga chiqqan chol kampirning sayohati anchagina qimmatga tushishi mumkin. Profilaktika inspektorining pagonini yulib olgan ayolning ishi sudda ko'rib chiqilib, hukm o'qildi. Men kechirishdan so'rayman. Joriy yilning 16-aprel kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga xabar kelib tushdi. Xabarga ko'ra, soat taxminan 12:00 larda Yashnobod tumani Aviasozlar dehqon bozori oldida o'ziga tegishli bo'lgan 01U648 davlat raqam belgilik Spark rusumli avtomashinasini qarovsiz holda qoldirgan payt noma'lum shaxslar avtomashina salonidan 1.5 million so'm naqd pullarini o'g'irlab ketganligini ma'lum qilgan. Mamlakatimizda hozirgi mana shunday og'ir, sinovli paytda odamlar bir-biriga yelkadosh bo'lib, koronavirus balosini ketkazish yo'lida harakat qilmoqda. Biroq oson pul topish yo'lida o'g'irlik qilish, kimlarnidir norizo qilib, qon qaqshatishni qanday baholash mumkin? Kerak bo'lgani uchun o'g'irlik qilishga majbur bo'ldim deganichi, nima deysiz? Mana shu pul o'z egasiga kerak bo'lmaganmikan? O'rtog'im Xurshid uyimga kelib chaqirdi. O'yibdi menga. Oshna ochamizmi deb. Ochishni bilasanmi dedim men. Ham bilaman, faqat qarab tursang bo'ladi dedi. Bozor to'g'risidagi Spark mashinasini oldiga borib, unga qarab turishni aytdim. U ochdi. Men u yerdan qarayotganimda og'aynim orqa tomonlarni qarashni boshladi va bardachokdan 1.5 million pul topdik. Keyin olingan summani 1.5 million pulni 500 ming menga, 1 million o'ziga oldi. Keyin tarqaldi. Birgina xato ortidan bir umr butun oila shaniga, qolaversa o'ziga o'g'ri degan qora dog' tushirib olish o'g'irlangan bir matohga arzirmikan? Qolaversa hech kimga sir emaski, har qanday jinoyat ochilmasdan qolmaydi. Jinoyat sodir etildimi, unga jazo muqarrar. Mazkur holat yuzasidan hozirda ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bilmasdan qilib qo'ydim-da. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa bunaqa qilmayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. To'g'risi. O'zim ham bilmay qoldim. Farg'ona viloyati Toshloq tumani markaziy ko'chasida to'xtab turish qoidasiga amal qilmagan Lacetti rusumli avtomashina haydovchisiga yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan huquq buzarligi yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilmoqchi bo'lganida unga nisbatan faol qarshilik ko'rsatildi. Haqoratlab jamoatchilik oldida obro'sizlantirishga urinadi. 2020-yil 21-aprel kuni Toshloq tumani markazida xizmat o'borayotgan vaqtimda Alisher Navoiy ko'chasida 327 yo'l belgisi ta'siri ostida to'xtab turgan Lacetti rusumli transport vositasiga yaqinlashib, u haydovchiga o'zini tanishtirib, transport vositasini tegishli hujjatlarini talab qilib, qoida buzarligini tushuntirib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmoqchi bo'lgan vaqtimda haydovchi meni qonuniy talablarimni bajarmasdan fuqarolar orasida har xil haqoratli so'zlar bilan ichki ishlar organi xodimini kamsituvchi so'zlar bilan haqorat qildi. Yaqinimda xizmat olib borayotgan profilaktika inspektorini yordamga chaqirdim. Profilaktika inspektori bilan birgalikda haydovchiga nisbatan hujjatlarni rasmiylashtirib, Toshloq tumani ma'muriy sudiga taqdim qildik. Ushbu huquqbuzarlik bo'yicha Toshloq tumani ma'muriy sudida ish ko'rib chiqilib, aloqadorga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Toshloq tumani ma'muriy sudi tomonidan 2020-yil 21-aprel kuni Toshloq tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan fuqaro Melik O'ziyevga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54-moddasining 1-qismi, 183-moddasi hamda 194-moddasining 1-qismi bilan yuritilgan ma'muriy ish ko'rib chiqildi. Ish holatiga ko'ra, Melik O'ziyev 2020-yil 21-aprel kuni soat 8:30 larda Toshloq tumani markazida xizmat faoliyatini olib borayotgan Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarini aniqlangan holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzmoqchi bo'lganda, uni qonuniy talablarini bajarmasdan, himoya niqobidan foydalanmasdan, ochiqchasiga ichki ishlar organlari xodimlarining talabini bajarmay, uyatli so'zlar bilan so'kinib, baqir chaqir qilib, fuqarolar tinchligi va osoyishtaligini buzib, mayda bezorli xatti-harakatlarni sodir etgan. Mazkur ish tuman sudida ochiq sud majlisida ko'rib chiqildi. Melik O'ziyevga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54-moddasining 1-qismi, 183-moddasi hamda 194-moddasining 1-qismi bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 4-moddasiga asosan uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Har qanday noqonuniy xatti-harakat
javobsiz qolmasligi tayin. Yo'l qoidasiga amal qilmaslik va yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabini bajarmaslik 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlashga sabab bo'ldi. 102 qisqa raqami orqali navbatchilik qismiga Toshkent shahar Chilonzor tumanida istiqomat qiluvchi fuqarodan avtomashinasi o'g'irlab ketilganligi haqidagi murojaat kelib tushadi. Xabar asosida ichki ishlar va uning tizimidagi tuzilmalarga avtomashinani qidirib topish bo'yicha vazifalar yetkaziladi. 2020-yil 23-aprel kuni soat taxminan 21:20larda Chilonzor tumani Cho'ponota ko'chasi 4-uy qarshisida bog' ko'bit avtoulov yo'qligi haqida fuqaro Valiyev Mirsharif tomonidan 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib aytildi. Tezkor surishtiruv natijasida avtoulov yarim soatlar atrofida 30 daqiqalar atrofida topilib, avtoulovni Samarqand viloyati Toyloq tumanida doimiy ro'yxatda bo'lgan Shernazarov Ikrom boshqarganligi ma'lum bo'ldi. Avtoulov soz holda avtoulov egasiga qaytarildi. Dastlabki ma'lumotga ko'ra, avtomashina egasining tanishi transport vositasini zarurat yuzasidan minib ketgan. Men Shernazarov Ikrom. O'sha mashinani so'radim. Berdilar, haydab magazinga kelib ketdim. Keldim, kelgan holatimda. Ha, demak hozir ayib ulada, ula berorga, yolg'on ma'lumot. Ayib emas. Prosta nima ish narsa ayib qilganlar yo'q ular. Ha, kim unda misol uchun 02 qilgan? Kim mashina yo'qoldi, mashina yo'qoldi deb xabar bergan. Zayevga tushgan. Ariza kimdan tushgan? Davlat xodimlari bilan hazillashganmilar? Yo'q, ular xulayotdilar, xayol bilan aytgan. Ha, demak mashinada stiker bor. Haydash huquqisizda bor. Yo'q, stiker yo'q. Ha, stiker yo'q, haydashdiz. Ha. Bu misol uchun karantin qoidalariga zidligini bilasiz. Tushunarli. Qayerdan qaytgacha haydab keldingiz? Uyimdan kazdan keyincha haydab keldim. Kimdan bildingiz keyin bu mashina qidiruvdaligini? Anaqada keldi. Qidiruvchilar. Siz doimiy ro'yxat turadigan joyingiz qayerda? Toshkent shahrimi yoki Samarqand? Bu yerda nima ish qilasiz? Transport egasi avtomashina olib chiqib ketilganini kechki soat 23 lar atrofida bilgan. Kechqurun chiqsam mashinam yo'q ekanda shu. Shuning keyin 102 qildim. Men bilmadim buni olib ketib qolgan. Yuqsirab yetib borganmanmi, keyin buniki turdiganmanmi, bilmadim ertalab. Bilmadim nima, chunki ko'chaga chiqqanim yo'q edi ertalabdan. Kechqurun chiqdi. Mashinangiz qachon yo'qolgan o'zi? Kech. Hozir bilmayman qachon yo'qolgan. Bu ertalab ketganda buniki ketgan bo'lsa kerak edi. Demak, ertalabdan beri boshqaruvda bo'lgan. Ha. Boshqarish huquqi bormi bularda? Davernis. Yo'q, davernis. Davernis yo'q. Hech qanaqa stiker ham yo'q. Yo'q, stiker yo'q, chunki men o'zim minmayman turdim. Aynan bular haydab ketganini qayerdan bildingiz? Yoki ichki ishlar xodimlari patrul xizmati topdi. Okasiga qilib telefon qilib bildi dedim. Nomeri ham yo'q edi. Bo'lmasa okasiga qildim men. Salomat deymi deb. Sizlar bitta uyda yashaysizlar. Ha. Ijarada turaman. Ha. A bular hech qanaqa ish qilmaydilar. Yo'q. Qilgan ishlaridan pushaymon bo'ldimi? Mashinangiz olib qochib ketgani. Pushaymon. Olib qochgani yo'q endi. Olganda endi. So'raman. Mana men chiqib o'tirganman. Men nima o'tirganman? Kimdir so'raganmiz. A, demak, uyqusiraydigan odatingiz bor. A, endi ertalab vaqtli kimdir yot. Kechgacha yotdim o'zi. A, umuman 02 ga xabar qilganingizda avtomashinangiz topib berishi so'radingiz. Ha, men o'ylandimki, kalit burnida qolib ketgan, tushib zavod qilayotgan qittirardim-da endi men. Men burni xayolimda burnida qolib ketgan bo'lsa kerak, nolik yetildim men. Burnida kalit qolib ketishi mumkin, zavod qilib o'chirib, kalit tashib qo'ygan bo'lsam kerak edim. Buni chiqib ketib qolgan. Demak, o'zingizga o'zingiz ishonchingiz yo'qolyapti borgan sari. Ha. Avtomashinani boshqarish uchun ishonchnoma va maxsus ruxsatnoma olmasdan ertalabdan kechki qadar shahar aylangan haydovchiga tegishli tartibda chora ko'rilishi shubhasiz. O'zingizga ehtiyot bo'ling. Qo'shningizni o'g'ri tutmang. Tunda sayrga chiqqan chol kampirning sayohati anchagina qimmatga tushishi mumkin. Profilaktika inspektorining pagonini yulib olgan ayolning ishi sudda ko'rib chiqilib, hukm o'qildi. Men kechirishdan so'rayman. Yoshi bir joyga borib qolganda spirtli ichimlik iste'mol qilib, yana avtomashinani boshqarish yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Bu safar ham shunday bo'ldi. Mast holda karantin talablarini buzib, avtomashinada sayrga chiqqan haydovchini yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatib, spirtli ichimlik ichganiga gumon qilib, tekshiruvdan o'tkazib kelganlaridan so'ng
yo'lovchi ham mastlik qila boshladi. Haydovchi Qoraqalpog'iston chorag'asida harakatdan shubha qilib, keksa yoshli haydovchi avtobus boshqarib kelganda to'xtatilganda, haydovchi bo'ysunmasdan harakatlandi. Ko'rilgan chora tadbirida avtobus to'xtatilganda, haydovchini spirtli ichimlik iste'mol qilganda gumonlanib, haydovchi tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Haydovchi tibbiy ko'rikka borib, tibbiy ko'rikdan o'tgandan so'ng tibbiy ko'rik xulosasida haydovchini spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlandi. Va avtobusni oldiga kelib, avtobusni jarima maydoniga olib ketish maqsadida kelganimizda haydovchi avtobus kalitini o'zini yonidagi yo'lovchisi ayolim deb tanishtirib, o'sha ayoliga avtobus kalitini berganligi ma'lum bo'lib, avtobusni jarima maydoniga olib borishdan bosh tortdi. Hozir ayoli deb o'zini tanishtirgan inson avtobus kalitini berishdan bosh tortdi. Keksalar uyda o'tirishi kerak bo'lgan vaqtda keksalar ko'chada yuribdi. Bularga nima deysiz? Dajte, пожалуйста, уважаемый. Ключ дайте. Почему? Она не водитель, что вы? Я не водитель. Ключ у неё? Не, а что вы к ней пристали? Ключ дайте. Всё? Я водитель. Всё, ключ дайте. Уважаемые, пожалуйста. Сейчас я своему участковому позвоню. Позвоните. У вас тоже спиртное было, да? Нет. А? У вас тоже спиртное же было? Что, не запрещается? А? Дома надо пить. И на улице. А на улице не пила. А вы где сейчас? Находитесь? А что, на улице? Да заберите теперь себе. Ясно? Подавитесь. Где техпаспорт? Мамина. Машина. Да? Номер здесь есть у вас? Есть. Тебе, покажите, пожалуйста. Деньги тоже возьмите. Деньги ваши. Huquqbuzarlarga tegishli tartibda chora ko'rish maqsadida bayonnoma rasmiylashtirish va avtomashinani jarima maydoniga joylashtirish uchun huquq tartibot idorasiga taklif etildilar. Ko'rsatuvimizning oldingi sonlarida Toshkent shahar Yakkasaroy tumani profilaktika inspektorining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan uni haqoratlagan va jismoniy qarshilik ko'rsatgan ayol haqida hikoya qilgan edik. Sog'lig'i, hayoti, tinchligini o'ylab qilingan talabga rahmat aytish o'rniga ichki ishlar idorasiga keltirilganidan so'ng ham haqoratdan to'xtamagan huquqbuzarga jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudi tomonidan surishtiruv ishlari yakuniga yetguniga qadar uyini tark etmaslik bo'yicha qaror chiqarilgan edi. Uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanib, tanlangan ehtiyot chorasi ustidan nazorat olib borish Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi zimmasiga yuklatilsin. Bugungi sudda mazkur ish ko'rib chiqildi. Ozgina to'g'ri, ozgina sopravstvleniya qildim. Keyin biz ketdik uchastkovoy punktga. U yerda meni telefonimni olib qo'yganlariga men jahlim chiqib, o'sha yerda meni telefonimni qaytarib ber deb men urishdim u yerda. Mana o'sha video roliklar chiqib ketdi. O'sha paytda shunaqa to'g'ri kelib qolgan ekan. Urganlaringizni ko'rganmiz. Pagonniga yilib oldingiz. Yo, pagonini, men pagonni haqida umuman вообще mana o'zlaridan so'rang, men mashinada olib ko'rsatyaptilar. Pagonim mana yulindi deb. Men u pagonini qo'limga qizganman. Men hayronman qanaqa yulingani haqida. Mashinada ko'rsatyaptilar Damas'ni. Damas'ga chiqotgan vaqtda ham uji xalqil anaqa qilib formalarini o'sha tortishayotgan edi. Gvardiya xodimlari o'sha Damas'ga olib chiqib qo'yishdi. Damas'da o'tiruvdilar. Men o'zlariga uji o'tirganim bilaman. Damas ichida ham men yana tashlanib qoldilar. Tashlangan vaqtda uji ko'rdim, oyoqlarim tegdi, pagonim tushib qoldi yerga. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni qasddan sodir etganlikda aybdorni topishingizni, unga nisbatan oilada yagona boquvchi ekanligini va muqaddam sudlanmaganligini inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 55-moddasini qo'llagan holda 1 yil ozodlikdan chetlatish jazosini tanlashingizni so'raymiz. Hozir men aybiga chin ko'ngildan pushaymonlik bildirib ko'rsatma berdi, shunga yengilroq ozodlikdan cheklash jazosini berishingizni iltimos qilaman.
Ben keçir şeyden sorayım. Avalan bar. Bulege doğru. Nefriyatnız sazdat kıldım. Ham uzun yiyem. Çünkü problemim buluşun umuma hayal miyem kime yendi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Pulatovaga nisbatan Jinoyat kodeksining 219-moddasi 1-qismiga asosan 1 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Hukmdan norozi tomonlar 10 kunlik muddat ichida sudlanuvchi hukm nusxasini olgandan so'ng shu muddat ichida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat yoki protest keltirishlari mumkin. Xizmatda bo'lgan xodimga qarshilik ko'rsatish oqibati shu tarzda yakun topdi. Har bir xatti-harakat uchun javobgarlik muqarrar ekanligini unutmaylik. Hurmatli yurtdoshlar, Ramazon oyi muborak bo'lsin. Muborak Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Yurtdoshlarimiz, Ramazon oyi muborak bo'lsin. O'zingiz Ramazon oyi bilan tabriklayman. Xudo xolisa, mana shu karantin paytida sabringizga qoyilmiz. Ming rahmat hammangizga. Hammangizga katta katta rahmat. Yurtdoshlarimizga addish uchun yuraklardan rahmat. Xudo xolisa, yengib chiqamiz bu kasallikni. Xudo xolisa, g'alaba yaqin. G'alaba yaqin. G'alaba yaqin. Xudo xolisa, g'alaba yaqin. Hammamiz birgalikda yengib o'tamiz. Hammangizga rahmat. Hadi bo'ylab turinglar. Yurtimizga kirib kelayotgan Mohir Ramazon oyi barchamizning ezgu orzu maqsadlarimizni ro'yobga chiqarsin. Yurtimizga qut baraka ato etib, savob va xayrli ishlarga boy qilsin. Shunga monand ravishda jinoyat va huquqbuzarliklarning ham oldi olinsin. Dasturimizning keyingi sonlarini ham kuzatib boring. Xulosa qiling, uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning.